Tilingdan oldin qalbingni tarbiya qil, chunki so'z qalbdan kelib tildan chiqadi. Ko'nglingni poklamabsan-u, tinmay tahorat olganing nimasi? Odamlar suratini bezatsa, sen siyratingni beza. Odamlar boshqalarning aybidan so'z ochsa, sen o'z qusuringni o'yla. O'ylaring so'zlaringga, so'zlaring fe'lingga, fe'ling taqdiringga ta'sir etadi. Go'zal o'yla, go'zal yasha. Har holni xayr bil, har kechani qadrla, har kelganni Xizr bil. Inson tabassumi bilan tarbiyasini, nimaga kulgani bilan saviyasini namoyon qiladi. Xulosa shuki, insonning haqiqiy go'zalligi tashqi ko'rinishida emas, balki qalbi, niyati va axloqidadir. Qalb pok bo'lsa, so'z ham pok bo'ladi, amal ham go'zal bo'ladi. Jaloliddin Rumiyning ajoyib hikmati bor. Kecha aqlli edim, dunyoni o'zgartirmoqchi bo'ldim. Bugun dono bo'ldim, o'zimni o'zgartiryapman.